الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الله تعالى حمد وصنع الله بسن پیغمبرمز عليه السلام حضرت لرگه صلوات و سلام لرمز مقتب والخش لرمز بسن منا بو يل 27 رسپوبلیک قارلر مسابقه 5 يل کی تاشکن شهر شیخان تاهور تومانی خوجا علم بردار جامع مسجد ده بولوب اتمقته اشبو مسجد جماعه شرف بلن قرآنی خزمتنا ادا اتمقتلر İnşallah yakın dakikalarda bu tadbirimiz boshlanadi. Viloyatlarda g'olib bo'lgan qorilarimiz, qoriya qizlarimiz respublika bosqichida bellashadilar. Aslida bu tadbir yigit qizlarimizni hammalari g'oliblar, joylardagi g'oliblar. Lekin biz bu yigitlarimizni, qizlarimizni respublika darajasida chaqirib, xalqimizga, mo'min musulmonlarimizga bir ko'rsatib, ular ham bir bahramand bo'lsin degan ma'noda ushbu tadbirni uyushtirmoqdamiz. Alloh taolo o'zi faiz bersin. Avlodu zurriyotlarimizdan Qur'on ahllarini sonini ko'paytirsin. Qur'onga muxlis qalblarni sonini ko'paytirsin. Bizning safimizda safdosh bo'lib, hamkor tashkilotlar, homiylarimiz, himmat qilayotgan hamma yori do'stlarimizga Alloh taolo katta ajri savoblar bersin. Endilikda katta niyatimiz bu tadbir respublika darajasidagi tadbir. Xalqaro miqyosda ham bu mana shunaqangi tadbirlarni o'tkazishga niyat qilib turibmiz. Alloh taolaning niyatlarimizga yetkizsin. Bugungi tadbirimiz faizli, shukuhli, tarovatli o'tishini o'zi nasib aylasin. Kelgan mehmonlarimizni hammalari Qur'oni Karimning faizi barakasidan qalblari shukuhga to'lishini Alloh nasib aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi.